qolsa, 10% ochib ketsa bo'ladi. Budjetda 3 milliard atrofida. Aha. Voy, sanin interyeri vabshe. Monza deysizmi? Любой bir mashina bilan solishtirib ko'rsangiz bo'ladi. Yumshoqliklari, tortishlari bo'yicha. Uzunligi borku, Malibu bilan bir xil. Voy, buni sanin vabshe deyski ku, Jo'rabek. Salkam 120 ta ot kuchi bo'ladi. Raskodaga keladigan bo'lsak, hech narsasi shunchaki hozir atkatka vaqtida 4.5 ta dalinida xarajat qilsa, shahar ichi 7 ta 7.5 tagacha. Assalomu alaykum, hurmatli UzDrive obunachilari. Endilikda O'zbekistonda yagona bo'lgan Dongfeng rasmiy avtosalonini to'lov turlari bo'yicha tanishtirib o'tamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. UzDrive uchun maxsus kichkinagina obzor qilib beramiz. Okalar, bugungi ikkita mehmonimiz Aylus Shine 1.5 atmosferali hamda 1.5 turbinali motorligi. Bu borada Jo'rabek aka bizga yordam beradilar. Xudo xolasa Jo'rabek aka bitta obzor qilib bering endi, xudo xolasa zeriktirmagan holda chiroyli qilib. Endi xafa bo'lmaysizlar. Bugungi obzorimiz ko'chada qila qoldik. Salonimiz ichi to'la odam desa ham bo'ladi. Shuning uchun umuman qilib bo'lmadi. Kelinglar, mana shu tashqarida turgan modellardan boshlaveramiz. 4 ta model turibdi. Aka, bitta savolga javob bering. Nimaga bardak bo'lib ketgan bu yoq hozir? Bardak klientlar mashinasi endi skladdan olib kelib taxlab qo'yganmiz. Hozir ham sotilganmi hozir? Aylus 3 modeli. Aylus 3 mana shuni ham oling, mana shu yangilik. Oh, oldi panjaralariga bitta ahamiyat beringlar. Vashshu, kattayu. Yomon seriozli mashinalar o'zi. Albatta, tashqi ko'rinishdan ham, gabarit jihatdan ham ko'rib turibsizmi? Mana bunga e'tibor bering. Birinchi navbatda ko'z tashlanadigan narsa mach. Bilasizlar, bu Nissan kompaniyasiga tegishli bo'lgan mach zavodi, ya'ni faqat motorlar ishlab chiqaradi. Uni masalan, nima deydi? Qaysi tarafi yaxshi deydigan bo'lsangiz, rasxod bo'yicha ekonomichli, sifati zo'r. Faqat sportivni avtomobillarga qo'yiladi. Bu hozir Yaponiya texnologiyasi, bu gibrid texnologiya. Gibrid texnologiya. 60 gacha elektron, undan uyog'i benzin, 60 dan bosma paytingiz. Ba'zan gazni kuchaytirib bosasiz-ku, o'sha payt ikkala motor ham ishlaydi. Ham elektron, ham benzin motor turadi. 0 dan 100 gacha 7 sekund. 7 sekundmi? Seriozda, salon interyerini oling. Bu 7 kishilikmi, 5 kishilikmi aka o'zi bu? Bu 5 kishilik. Voy, salon vatsiyoni ayashmagan. Jamo, anaqa kolonkalar turadi, orqada subwooferlargacha bor. Seriozmi? To'y qilsa ham bo'ladimi? Sizni to'yingizda o'tkazib yuboramiz. Xudo xolasa, okey. Umringiz zo'r. Salon haqiqatda juda ham interyer juda ham chiroyli. Ko'rib turgan bo'lsangiz, oq bilan ko'k kombinatsiyani aralashtirib chiroyli qilib qo'yilgan, okeylar. Bitta skorslarga ahamiyat berib qo'yinglar. Juda ham o'zgacha o'zini brendlari bilan. Xo'p, avtomobilimiz nihoyatda zamonaviy. Aha. Ayniqsa funksiyalar jihatidan. Masalan, palasi ishlaydi. Avtopilotlar bor desa ham bo'ladi-da. Cruise control adaptivni bo'ladi. Oldidagi mashinalardan distansiya saqlab turish imkoniyatini beradi. Yuk panoramik sidini adluf abagrif bor. Rullar elektronli. Даже mana bako oynalari qizdirib berish xususiyatlari bor. Kecha qor yog'di o'sha paytda. Shunaqa paytda xullas ancha qo'l keladi-da. Orqalari ham nechoq, lekin. Orqalari ham bo'lsa ham mana. Mono qosh dizayni har doimgidek. O'zi Xitoylar shu moda bo'lib ketdi shu mono qosh bor-ku. 360 laricha bor ekan adashmasam. Bor, bor. Bagaj polni elektronli. 5 kişilik. Orqada subwooferi bor. Ko'rsatib beringmi? Voy, subwoofer vashiyani suv qo'yib bemalarni reklama qilasiz. Bunisi nima, shoshmang? Bunisi nima? Akkumulyator. Batareykasi bo'lsa kerak, aka. Shunaqa batareyka, ha? Shunaqa. Xudo xolasa. Bilasiz, prosta nima? Bu yoqing, bu yoqda, aka. Ya, ikkalasi ham ishlaydi, ko'rsatib beraman. Bu o'zi shunga qo'yilgan. Ey, joni sog' bo'lsin. Mashina xullas juda ham full aka, akalar. Bor yo'q 3-4 litr rasxod. Narxicha aka, narxini ayting. Narxi 377 million. 377 million. Aka, nima qilib beramiz? Nasiya savdo, kredit. Nasiya savdo avtokredit ham bor, lekin qiziqqanlar uchun nasiya savdo. Nasiya savdo. Boshlanish to'lovi 30% masalan to'lov yetadigan bo'lsa, nasiya savdo qilib beramiz. Xohlasa 10% bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Budjetda 3 milliard atrofida. Aha. Uni salgina yugur-yugurlari bor, call centerimizga telefon qilsa, o'sha nomerlarni tashlab qo'yamiz. Pastiga o'sha call centerimizga telefon qilsa, bafurja ma'lumot berishadi mana shu modellar haqida. Joni sog' bo'lsin. Kelinglar, bugun Dongfeng haqida gaplashamiz. Dongfeng o'tgan. Dongfeng o'tgan o'zi. Mana o'zi obzorimiz shularga qaratilganda, budjetni mashina sifatida qarashimiz mumkin. Bugungi kunda avtosalonimizda narxi 250 millionga. Qani? 280, xullas 23 ga 20 mingda shunaqa atrofida chiqadi. Kursga chaqqan paytimiz.
Bu avtomobillarimiz qanaqa deydigan bo'lsak, bular sportivni avtomobillar hisoblanadi. Birinchisi bunimizda atmosferni motor, ya'ni benzinga uncha kaprizli bo'lmagan. Eshigi ochiqmi? Mana kalitlari qo'lini ochaverasiz. Biz ko'chib do'st loch kerak. Voy, salon interyeri vobshe. Salon interyeri nima deydi? Sportivni avtomobillarga xos uslubda ishlab chiqilgan. O'zgacha, aka, o'zgacha. O'zgacha juda. Siz Gentra deysizmi? Ha. Yana qaysi Monza deysizmi? Libo bir mashina bilan solishtirib ko'rsangiz bo'ladi. Yumshoqliklari, tortishlari bo'yicha uzunligi borku, Malibu bilan bir xil. Yo'q, uzunligi. Ha, shunaqa. Qarang. Gap yo'q. Faralari full LED fara. Full LED emas, LED fara. Nu mono qoshlari ham bor. Mono qosh emas, o'zi fullidan mono qosh bo'ladi. 23 minligida bu turbina varianti, bu atmosferni varianti. Ikkalasini solishtirib o'taylik birinchi navbatda. Tashqi dizayndan obvisovkalar. Mana bu bamperdan razinsa qiladi. Birinchi razinsasi. Ikkinchi razinsasi mana bu mono qosh. Oldi tarafi ham, orqa tarafi ham yonadi. Aha. I buni turbina variant. Turbina variantida 190 ta ot kuchi, 1.5 turbina. Mach motor bo'ladi. Bunda ham mach motor bo'ladi. Bunda 1.5 atmosferli motorida salkam 120 ta ot kuchi bo'ladi. Rasxodiga keladigan bo'lsak, hech narsasi shunchaki hozir obkatka vaqtida 4.5 ta dalniyda xarajat qilsa, shahar ichida 7 ta 7.5 tagacha. Obkatkadan keyin yana tushadi buni rasxodlari. Mach motorning shunaqa xususiyatlari zo'r bo'ladi. Keyin yana diskalardan ozgina razinsa qiladi. Ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. I orqa tarafda spoiler bilan orqa bamper va spoilerga va spoilerlargacha bor, albatta. Buni ham bitta ochdik aka. Buni ham ikkalasida ham 360 kamera bor. I mana bunda sidini upravleniyasi elektronniy bo'ladi. Ko'rgan bo'lsangiz. I ichki salonda ham ayrim detallari bo'yicha razinsasi bor. Bu narga taraf yozuvni ham olsangiz bo'ladi. Unda ham mach motor mach deb yozuv bor. Jon. Bemalol internetga kirib, buni xususiyatlarini, xarakteristikalarini o'rgansangiz, xudo xolasa o'zingizda yaxshigina anaqa bo'ladi. O'zingiz tashlab bera olmaysizmi sizga telefon qilsa? Yo'q, qilib bersan demoqchi bo'lgan match so'zini deb olsam, сразу kelib chiqadi-yu o'sha narsani aytyapmiz. Ha. Orqa taraflarni ko'rsin. Orqalar polniy mono qosh dizayni ko'rgan bo'lsanglar, spoilerlarga bitta ahamiyat berib qo'yinglar. Bu qimmat mashinani nima desa bo'ladi? Qimmat mashinani tuning qilish shart emas. Kimdir tuning qiladi olgandan keyin, yo'q, bu bunga shart emas. Вообще, такой. Lekin men kechqurun buni ko'rib qoldim, Jo'rabek aka. Qancha dirskiymi? Ancha dirski, yomon dirski ko'rinyapti lekin, bor. Xo'p, bundan kattaroq bormi yana? Imindan mana shunga yaqinroq bo'lgan avtomobillarimiz, bu Ayol Shine. Shu call centerimizga telefon qilib, Ayol Shine haqida ma'lumot bering yoki o'sha to'liq grafiklarni hisoblab bering desiz, mana shu ikkala modelni tushunishadi. Turbina va atmosferingizga farq qiladi. Endi Ayol Shine degani GS model, ya'ni Gorodetskiy crossover nomini olgan mana shu ikkita modelimiz bor. Shu modelimiz, a? Xuddi shunaqa komplikatsiyasi deyarli bir xil, faqat farqli tarafi bular crossover hisoblanadi i ozgina dizaynda razinsa qiladi. Uzunligi bunda ham salkam 5 metr. Endi qarang bu oldi taraflari bo'yicha. Narxlari bo'yicha ham ancha byudjetli hisoblanadi, mana bu. Atmosferni varianti bu ikkalasi ham atmosferni ekan. Atmosferni varianti 22 ming. Voy, buni fulli yo'qmi? Bit bir xil turbina varianti sal narvoda turibdi. Sal kichikroq ko'rsatib o'tamiz. Bo'ldi, aka. Bularda narxi 22 ming, turbina varianti 24 ming. Bularda ham 1.5 atmosferni variantida deyarli rasxodi farq qilmaydi. 0.5 ga sal ko'proq bo'lishi mumkin gavda hisobiga. Lekin o'sha tortishlari boshqa jihatlar bo'yicha ancha bir xil. Yana bitta narsa, ikkala variantlarimiz ham Dongfeng rasmiy avtosalonida mavjud. Bu avtomobillarimizga 3 yil yoki 100 ming kilometr garantiyasi bor. Bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Mashinalarimiz sifati yaxshi, boshqa mashinalarga solishtirganda uni masalan chet el YouTube anaqa obzorlariga kirib ham solishtirsangiz bo'ladi. Narxini aytdik. Narxi 22 ming. Rasrochka? Rasrochka nasiya savdo, avtokredit qilsa bo'ladi. O'shanda o'zimizga ham telefon qilasiz. Bularni ham 10% ni olib chiqsak bo'ladi. Nasiya savdo asosida. Uni ham sharti bor. Asosan tavsiya qiladiganimiz 30%. Taxminan 22 ming bo'lsa 6600 ni olib chiqib keta oladi. Yana nima modelingiz bor, Jo'rabek aka? Endi yuk mashinalarni aytib o'tirmaymiz. Bu yerda fulini ko'rsatmaysizmi? Endi hozir sekin yuryapmizda. Mana bular Honda avtomobillari ham bor. Xohlay qiziqqan insonlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib so'rab olsa bo'ladi. Bularga garantiya qanaqa? Bu Honda'larimizda 5 yil yoki
150 bin kilometr garantiyası var. Zavod tomonidan hamma avtomobillarimiz distributorlik olganimiz uchun zavod tomonidan ishlagan, zavod bilan ishlaganimiz uchun zavod tomonidan berilayotgan o'sha garantiya kafolatni qo'llab-quvvatlaymiz. Keling, mana bu endi yana Dongfengga tegishli bo'lgan yana bir avtomobilimiz. Ya'ni bu ko'chada ko'payib ketgan model-ku. Bu UzDrive'dagi Islom aka ham buni ancha maqtaydi lekin. O'zi ham niyat qilib yuribdi o'zi bu. 508. S508. Elektromobil. Bunda gibrid, lekin tagi elektromobil deb qarasak ham bo'ladi. Uy sharoitida agar zaryadlash imkoniyati bo'lsa va o'shani afzal ko'rsangiz, siz zaryadka qo'yib yursangiz bo'ladi. O'sha zaryadka qo'yib taqdiringizda sizga taxminan 100 km atrofida yurib berish imkoniyatini yaratib beradi. Hech qanday benzinsiz. Yo'q, menga benzinli yuraman deydigan akalarimiz bo'lsa agar benzinni 2-dan 5-tagacha 100 km uchun, masalan, 2-dan boshlab 5-tagacha bo'lgan litr rasxod bilan siz 100 km masofani bosib o'tasiz. Avtomobilimiz 7 kishilik. Ko'pchilik biladi bu avtomobilni. Lekin zo'r komplektatsiya okalar. Shunaqa. Maslahat beramiz. Harqatda buni misol uchun bemalol kelib test drive qilib ko'rsanglar ham bo'laveradi. Mashina lekin rasa yumshoq. Buni orqasi ham otmaydi chunki nimaga desangiz, pastki hamma 3-chi hamda 4-chi o'rindiq bilan 1-chi, 2-chi o'rindiqlarning tagida batareykasi joylashgan bo'ladi buni. O'shaning uchun ham orqasi unaqa otmaydi. Xohlasanglar bemalol kelib test drive qilib ko'rsanglar bo'ladi. Aslida o'zi ham og'irda salkam 2.5 tonna. Jon hisob bo'lsa. Mana bu full. Bu GST full turbina komplektatsiyasi. Bu oldilar, mablar yonadimi? Hozir yoqib ko'rsam. Voy. Azan. Nima deyapti deydi? Ashshi. Voh. Ja boshqacha bo'lsa kerak. Qorasachi deyishga ko'rinadi-da buni. Tepa tarafiga to'g'ri berasiz. O'zi oq avtomobil tepa. O'zingizlar qilgansizlar buni menimcha. Shunaqa holatda keladi. Plyonka yopishtirgansizlar-ku? Yo'q. Zavodskiy kraska. Ha. Juda ham zo'r komplektatsiya lekin bu ham. Ispuchi bor. Voy, buni salon vach deyishki-ku, Jo'rabek. Rus tilimi? Hamma avtomobillarimiz rus tili bor. Xohlasa yana ozgina sabr qilsa o'zbek tiliga ham o'tkazib berishimiz mumkin. O'zbek tili ham olib kelasizlar. Ba'ziga qotirmang endi, yo seriozni. Seriyoz? Yo, gap yo, gap yo, aka gap yo. Buni zavsimi ko'rayotgan bo'lsak, tomlari. Yana bir narsamiz bor, qarayman. Ko'pchilik ko'p aytamiz o'sha narsani, ko'pchilik o'sha narsani ma'qul ham ko'rishyapti. Avtomobilga masalan o'zimizdan bemalol gaz o'rnatib bera olamiz o'zimizdan, emas, lekin qo'shimcha kak tuning vositasi sifatida u holatda ozgina narx qo'shiladi. Qarang, garantiyadan chiqmagan holatda bo'ladi bu narsa. Shu bu necha pul hozir? 24 ming. 24 mingning ichida-da, to'g'rimi gazi? Yo'q, alohida. Alohida to'lanadi. 208 rasxod qiladi, zato shahar ichida rasxodi 3.5 4.5 tiyilsa yaxshi-da. Ancha ekonomistni bo'ladi. Yana qo'shimcha narsalar qo'shtirsa bo'ladi, bularga, masalan, Siddini Abdulov Avagrip tuning vositalari bo'ladi, shuni narxi qaytadan baholanadi shu yo'l orqali. Xo'p, bo'ldi menimcha. Menimcha ichkarida endi ish qizg'in ketyapti, siz kirmasangiz bo'lmaydi. Xudo xolasa, joningizga sog' bo'lsa, Dongfeng avtosalonidan maxsus UzDrive kanali uchun bitta xayrlashib qo'ying endi, xudo xolasa. Xullas, nima deymiz? Mana shu nomerlarga kutib qolamiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. O'sha именно Dongfengda qanaqadir modellar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga kelib turib xarid qilishingiz mumkin. Istalgan turdagi mashinani bir kun ichida, endi 4-5 soat deymiz. İçinde bir malı harit kılıp açıp gitseyiz, bu olaydı. Yani sağ olasın, o zilin hıtat kılıyla, okeyle. Okay.